ssalomu alaykum yaxshmisizlar qarindoshlarman nurat doktor bu filmimizda 11 oylik buvoqlarnin badan o'zgarishlari va tarayqatlari to'g'risida to'laymiz bir yosh oz qolgan bu buvoqlarnin nimlarni qiladianlia sizmi hayron qolmay turolmaysiz Qinamsa film astidagi barkala barmoqini besi bizga mushtara bo'n buvoqqa qayta safarimizni boshlaylik 11 oylik buvoqlarni badandagi o'zgarishlar 11 oylik buvaqlarning bosh aylanmasi 43.5 sm dan 48.5 sm atrofida bo'lishi mumkin

qo'lia kichik to'shuklar kirgizaadi qog'oz olaydi, suvlarga urib o'ynaylaydi ko'rish xil hilla ashtaraq qilgan bo'ladi atrofni xilla iyniq ko'rib o'milab mang'anda biror narsa olda kelganda aylinib o'talaydu Yiroqdagi to'p, sut butilka mevalarni ko'rganda o'mlab qiyshiq berib qoliga olaaydu bu oyda buvoqlarning qo'rqish tuyg'usi shakllanishga boshlaydi Aldın aylarda bəzi cisimlərə bu ayda başlayıb xəfplik əs kılsa qorquş inkasını veriş ki, yəni ayınıb ötüşü və ya yığılaş beşinin burası hərəkətini qılışqı başlayır. 11 aylıq buoğğa və ata analarğa tövsiyələrimiz. Birinci, bu ayda vaksinasiyası olmasın mümkün. Şunda baş aylaması, əğliqi, e boy uzunluğunu ölçüb xatir qaldırın. Bunu hər ay təklif qılışqı təristim. 3-nji. 11 aylyk buwaklar asta-asta tamni oрунluklaryny ýa-da kolunyzy tutup eýgänlep maňalýar şeýle mümkin. Şuňda buwaknyň behatlygyna diqqat ediň. Öýde putqa-putlyşdygan närsileri ýygyşdyryp duruň. 3 Tamdiki ýa-da ýerdiki toksymlary ýygyşdyryp duruň. Toksymy chaty dağa ýerlerini buwaknyň koly ýetmeýän ýerlere oýarlaşdyryň ýa-da artuk çişmedigi töşküni wagtlyk etüp duruň. to'rtinchi uyning ichida buvaqlar hayob yetkazib qo'ydigan buyumlarni buvaqning qo'li yetmaydigan yerlarga o'rlashtiring buvaqning bexataligi uchun uy ichim muhitini doim ko'zdan kechirib turin beshinchi buvaqni sut suv ozuqllarni to'liq vaqtida bo'lishi kapalat beri vitaminlarni dааmli тоlqlab beri 6. bu vaqtning beshnin 3 uchbulonli o'chuqlik bu oy vaya o'n ikkinchi oygacha etilib bo'lishi kerak agar bu 5 beshnin oldingi qismida yalam bir yumshoq bo'ishliq borligidek his qilsangiz ayli doktorigiz vaya bolalar doktori bilan ko'rishib boing 7. bu oylarda buvaqtlar absin degan gaplarnin hali bir qismini ko'ngildan tushundi obpisn gap qilishiga erisman bo'ldi shunga doim ko'zi tikilib kulimsirab turib gap qilib bering kuldirib bering

agar yuqorida deyilgan o'zgarishlarning yerimi yaqini ko'rilmasa yoki benormalik ko'rilsa oila dokxtorigiz va yo bolalar doktori bilan vaqtida ko'rishib yiqishinizni tavsiya qilman buni nisir doktorlar ona yezig'imizda uyg'ur tilida tayyorlangan bovaq bollarning badan yetilishi jiddliy va boshqa yaxshi payliq mazmunlarini topa olasiz jiddiylashmang siz choquvm yaxshi otaona bo'la olasiz saloat cho' bo'lishga tilakdoshman bu filmni paydliq es qilsangiz qonimizga mushtara bo'ling va qonimizni atrofingizga do'stlaringizga tarqitib qo'ying